biz <Güls> mehmonga bormadik aksincha mehmonga alisher rahmatullayevni taklif qildik san'atni yig'ishtiraman dedim endi savol siz boshidan gul qattiq sevib qoldingizmi oxirgi payt gaplashish muomala madaniyatim ham noto'g'ri bo'lib ketgan hech kim <R> ajrashaman <swojąaky> deb oylik qurmaydi ajrimga kelganda majbur bo'lib qolar ekan ayrim xislatlarni to'g'risini aytishga ko'rpa ham yo'q edi sovuq qish kunida bitta taxta bo'ldi ustindagi kiyimini ham olib qo'yishgan kech qolyaptilar hayolim ovqatga ketib qolmasligi uchun yeb olaman kelgunlaricha lekin albatta coca cola bilankeib qoldi joa ye oling a ohib bera oyaxsh k ulgurdim endi maladet qornim to'q zo'r suhbat bo'ladi demak azizlar barchaga assalomu alaykum mehmond youtube kanali va bugun biz mehmonga bormadik aksincha mehmonga alisher rahmatullayevi taklif qildik hozir men bilaman bu intervyuni iltimos qilmasam ham hamma yaqinlarga yuborasizlar tanishlarga yuborasizlar telegram kanallarda ham tarqatib ketadi mabodo no unaqa bo'lmaydigan bo'lsa unaqa qilinglar chunki man uchun bu intervyu juda ham muhim bugun alisher rahmutlayev sizdan bekitmayman sizni shaxsan o'zim sakson yoshda qo'shig'ingizni fanatiga aylangan holda o'sha sakson yoshda qo'shiqni kuylagan insonni chaqirdim va shu inson haqida maksimal darajada bilmoqchiman o'zi u inson qanaqa inson yoshligi qanaqa o'tgan nimaga bir xillari himoyada yuradi nimaga uzoq payt har xil har xil yo'l bosib o'tgan bugungi kunda qanaqa xulosalar qilgan qanaqa qilib bunaqa qo'shig'i chiqazdi shu inson lekin qachondir ham звезда bo'lgansiz lekin bugungi kunda boshqa alisher ekansizda baribir bu haqida gaplashamiz batafsil birgalikda maksimal darajada samimiyligigizni bilaman gaplashganingizda hattoki manimcha shundoq çe... bag'rni ochasizda mundoq stolga qo'yasizda bag'ringizni mana hammasini bilaveringlar deb gaplashadigan odamsiz keling shuning uchun o'rtoqlar sizlar ham biz bilan birgalikda gaplashib o'tirsanglar bo'ladi hammamiz instagram kanalda kuzatamiz sizni поdpisка qilmasa ham rahmat o'shani hozir kelinglar undan ko'ra bitta youtubeda hamma qiynalmasin dedim alisher aka to'ppa to'g'ri shu chaqirib qo'ya qolaylik hamma savol javob o'tkazaylik to'g'ri hamma qiynalib qanaqa inson ekan qiynalib ketdi odamlar to'g'ri va albatta sakson yoshdan boshlayman sakson yoshda ham sani sevaveraman ma'nosi sakson yoshda bo'lsam ham sani beraman qo'shig'i juda ko'pchilikni qalbini egalladi qanaqa qilib yaraldi bu qo'shiq va nimaga aynan shunaqa qo'shiq avvalambor assalomu alaykum barcha barchaga endi endi intervyu masalasiga keladigan bo'lsak sizga bilmayman ikki ming o'n yettimi ikki ming o'n sakkiz bilaymanmi bundn uch to'rt yil oldin sizga va'da bergandim bir kun man kanal ochsam esingizda bo'lsa zo'r tvda ko'rishganimda man intervyu olaman sizdan degandingiz shu esimda turgan albatta hozirgi kunda juda ko'pchilik intervyuga mani chaqirayotishibdi adminlarimizga qo'ng'iroq qilishadi intervyuga o'zi rozi emasdim oxirgi payt gap so'zlar boshqa balo battaliga sizga ayol kishi bo'lganingiz uchun sizga bir ancha yillar oldin va'da qilib qo'ygandim o'sha va'damga vafo shu dugolar shouidaа va'damga vafo bir og'iz gapizga shu va'dam esimda edi keldim endi rahmat sizga sakson yosh qo'shig'imizga keladigan bo'lsa orada ijodni bir bir yil bir yarim yil oldin boshlaganimizda birinchi qo'shig'imizni bir qoqonga borganimizda sevaman jonim degan qo'shig'imiz bor shuni ramizxon nabiyev degan ukamiz tomonidan kuylandi to'g'ri chaqirib gitarida aytib berdilar shu qo'shiq yoqib qolib shu qo'shiqni manga bera olmaysizmi deganimda aka sizga yoqdimi shu qo'shiqni sizga sovg'a qilaman dedilar va u qo'shiq kuylangandan so'ng yana alisher rahmatullayev san'atga ma'lum bir miqdor darajada qaytdi qaytdi amanjon shu qo'shig'imizn qaysidir mani o'zimga yarasha muxlislarim yana qaytarib olib keldi o'zimga hmm. ke. va manga да shu qo'shiq <laughs> keyin ketma ketlikda erkatoyginam keyin gulixonim hamma qo'shiqlarimiz chiqib keldida yil davomida orada bir <coughs> ikki oy перерiв bo'lib hmm. qoldi qo'shiqqa to'xtov bo'lib qoldi keyin rosa o'ylab yurib endi baribir uh, o'zigiz xohlayotgan ijod chiqmayaptida san'atni yig'ishtiraman dedim aytdim hmm. shu gapni man dedim san'atni yig'ishtiraman buni guli ham o'zi ham biladi mm -hmm. biznesga o'taman tadbirkorlikka o'taman yig'ishtiraman chunki qanaqadir bir ko'nglim avjiga chiqqan vaqtda qanaqadir to'xtovlar bo'lib qoldida manda keyin guli o'tirganimizda yonimda o'tirib aytdi man dedi sizni bilmayman bu san'atni juda bir yuksak cho'qqida tasavvur qilaman masalan shaxsan man shunaqa kunlarim bo'lgan qo'shig'ingiz bilan uxlab qo'shig'ingiz bilan turgan kunlarim bo'lgan dedida allohga keling suyaniylik aytasiz bir yaxshi qo'shiq deyildida siz lekin san'atni shuncha mehnat qilib tark etishingizga haqqingiz yo'q dedi shu mavzu bo'ldi oradan bir soat vaqt o'tdi keyin Mm, aziz akam bor mani akam ham endi manda ijodiy masalamda birga sherigim birga yuradi maslahat qo'y endi mm. administrator desam ham bo'lmaydi u insonni manga desam ham bo'ladi chunki yaqiniz no, да juda yam o'zlari filarmoniyada ishlaydilar doim tadbirlarda konsertlarda mm. birga yuradilar и shunaqa bo'lib qoldi ular qo'ng'iroq qilib qoldilar aytdim aka sizga bir masala bilan qo'ng'iroq qilyapman dei desam hozir <laughs> sizga bitta qo'shiq yuboraman shu qo'shiqni eshitib ko'ring <laughs> dedi u qo'shiq ulardan so'ralmagan bu mavzularni bilmaydilar hamda dае man yaxshi qo'shiq top o'shakeyin bir soat oldin niyat ketgan да shu narsa ketdi keyin shu keldi gulek bilan birga bu qo'shiqni qo'ydik o'ha qanaqadir boshlanishini o'zi jalb qildi manda ta'sir qildida har doim qo'shiqlar eshitganimda eshitardimda oxirgacha deb можетt aytib harakat qilib ko'rsak yaxshi chiqadidir yooh qo'shiq eshitib eshityapman bir kun qarab qolsam ham hassa ushlab tursam ham gulim deb erkalayman sakson yoshga kirsam ham o'sha ma'no mani oldida to'a bu yerda keyin undan keyin gar sochimga yoqsa qor deyapti sochimga oq tushsa ham mayli deyapti bilmayman lekin qancha umrim bor lekin ilohim o'sha 80 yoshga kirsam men seni gulim deb erkalay deyilyaptida u qo'shiqda chidayman sinsa ham qolam. mayli deyilyapti sen oldimda bo'lginsan shu kuni kechqurun eshitaveraman işte qo'shiqn hmm. yana ertasi kuni ham eshitaveraman işte ohе 2 kunda ishtib işte bu qo'shiqni men studiyaga kirganimda qo'shiqlarim bordi, qanaqadir shu o'sha siz aytgandey man kelib yorilib o'zigiz tasha ana shu qo'shiqda men shunda o'zimni yorib yubordimda Rostdan man ichimdagi butun tasavvurotim bilan birga kuyladim shu qo'shiqni o'sha hissiyotlarni o'sha kelajakdagi niyatlarni alisher aka qo'rqmaysizmi qo'shiqda shunaqa joyi bor o'sha sakson yoshgacha yetib boraydigan joyi borda да bilmadim qancha umrim bor avvalambor buni bilmaymiz avvalambor alloh biladibu bilmaymiz bu narsa y shu da yani. niyatimiz to'g'ri iloyim saksonga kirganimda ham man sani shunday hmm. erkalab turay qancha umr ko'rishimizni bilmaymiz rostdan ham bizga noma'lumku bu mayli u yerda ham gaplar bor qassa ushlab yursam ham deylik bu bitta именно aytmayman masalan mani ayolim mani oilam hamma oilaga aytaman buni hamma erkaklarda hamma mana turmush qurganlarda iloyim saksonga kirib o'zlarini ayollarini kim ko'pchilik gulim derkan ha kimdir nimadir deydi masalan o'sha ayollarni onasi deydi kimdir shundoq erkalab turishsin degan buyerda maqsad niyatda kuylandida bu qo'shiq shu lekin bildiniz ko'plarni qalbiga kirib ha buni bildim alisher aka man ochiqchasiga aytamassanga man ham boshida umuman guli opa bilan uzoq gaplashishingizga ishonmadim bilasizmi nimaga chunki sizni xarakteringizni bilamanda juda og'ir xarakteriniz juda rashkhsiz juda tezsiz man man gul opani ham bilaman gula juda интеллигентный anaqa hamma yaxshi ko'radigan ayol mm -hmm. man o'ylayman janjalni umuman yomon ko'radilarda ular mana mm -hmm. bunaqa hal qilib qo'yadiladda hamma narsani to'g'ri o'shaning uchun man sizlarni birgalikda tasavvur qilishim juda qiyin bo'ldi yeah, Ma, bekitmayman man o'yladim uzoqqa bormasa kerak deb o'shaning uchun gula intervyu olganimda gula opa nima deb o'ylaysiz ertaga nima bo'ladi deganimda gula opa o'ylab turganlarida o'zim ham aytgandimda gula opa bilmaysizku ertag nima bo'ladi deda keyin ular o'zlari ham bilmayman rostdan ham erta nima bo'lishini dedilar bu to'g'ri javobda chunki lekin keyinchalik mana shu qo'shiqni kuylaganingizdan keyin qanaqadir boshqacha kuyladingizda man bilmadim boshqa odamlar his qiladimi yo'q man odamlarni his qilaman nimani his qilsam shuni aytyapman mana gula opa bilan intervyu olganimda man hissiyotim ishonmaslikmidi man fikr bildirmadim bilindi bilindi hamma aytdi indira bilindi alisherga siz ham ishonmas ekansiz lekin hozirgi hissiyotim sakson yosh kuylaganingizdan keyin boshqacha bo'ldida to'g'ri и bilasizmi qanaqa hissiyot bo'ldi manda man bunaqa o'ylab qoldim nahotki endi bular sevgisini isbotlash uchun saksonga kirish kerak degan hissiyot o'tdi to'g'ri endi savol siz boshidan gulepani qattiq sevib qoldingizmi mm. yoki sal o'tgandan keyin bu sevgi kuchayib bordimi faqat to'g'risini javob bering to'g'risini aytaman e, e, hozir bu uh, hayotni um, yaxshi yashab ketish yoki ishonch bu qo'shiq bilan isbotlashda emas bu qo'shiq aytilgan qo'shiqlar bu o'zini yo'lida e, hayotim um, davomida keladigan bo'lsa uh, gulini rostan boshidan sevib qolganman va man uh, guligacha uch to'rt oy yolg'on gapirmayman o'zimni o'zim juda o'zgartirishga harakat qildim ko'chaga ham chiqmadim kam chiqdim juda ko'p um, odamlardan uzoqlashdim keyin oxirgi shu mana shu um, hayotim davomida ketayotgan yo'llarim qilayotgan odamlar bilan muomala qilayotgan insonlarimni nima deydi сортировка qilib oladigan moment deb o'yladimda de? man bu narsani man oldin to'g'ri siz meni tanigansiz boshqacha bola edim juda tez lekin qalbingiz o'sha o'sha chiroyli да tez unga qalbiniz erkakni qalbi erkakni qalbi да shunaqa bola edim masalan mana bunaqa bola edigizda kelib ldingizga alisher aka man mana bu xafa qilyapti desa tanimasangiz ham yordam beradiku tur beradi o'rniga borib shkal qilib beradi masalan sizdan foydalanganlar ham bo'lgandir man bittada bilib bilganman agar shu bola hozir nimadir iltimos qilsam qilib lekin beradidaqanaqadir an qutqaruvchi insonlar bo'ladiyu pozitsiyasi men hammani qutqaraman en supermenman odam endi erkak kishi albatta ayol kishi iltimos qilganda keyin hech qaysi erkak o'zini orqaga tashlamaydi deb o'ylayman ir ayol kishi ojiz yo'q bekor unaqa <laughs> deb o'ylaysiz yo'q ojiz endi qanaqadir ma'noda masalan qo'ldan kelgancha yordamini qiladi boshqa qiladi endi bu mavzuga keladigan bo'lsak shungacha man o'zimni to'g'irlab keldim e hayotim davomida yolg'iz uch oy o'zimni to'g'irlab keldim va o'zim bilan o'zim gaplashishni boshladim qaysi to'g'ri qaysi noto'g'ri qaysi joyda xato e va qaysi xarakterimni yo'qotishim kerak qaysi momenta qanaqa joyda o'zimni to'g'irlashim kerak va o'ylab qarasam qolayotgan sho'xlilarim ho'p mayli urushib qolayotganlarim kimlar bilandir o'zimni yurish tutish madaniyatim bu mani oxirgi paytlarda o'sha bir yarim yil oldin bu mani oilamga xos madaniyatni o'zimni tutmadimdam man to'g'ri qanaqadir stressdan chiqqanim uchun qanaqadir nimalardir bo'lgani uchun shunaqa bir asabda hmm. hamma manga zloy hmm. hamma manga yiqitish xohlaydi deb tuyulavergan да уже e, bu narsa manda bo'lib o'tib ketib qoldida man endi chunki nima desam bo'ladi e, de, hayotim davomida birinchi yaqin do'st deb bilganim oyog'imga boltani urdi Or, yeah. o'zidan o'zi uz, bu u yaqin do'st deb bir aka yaqinim suyanchig'im u mani ukam deyapti endi man birinchi o'tar qabul qildim bu mani endi sizga qandaq tushuntirib bersam bo'ladi mana inson mana hali hayotni qurmaganman yo'q man sizga tushuntirib beraymi man sizni bilamanda chunki qarang siz m onangiz bilan gaplashganida eshitdimku tassirlandim man og'zim ochilib qoldi ota onangiz qanaqa insonligini ko'ribda hozir to'g'ri gap aytdingiz oilamga xos o'zimni tutmaganman deb qarang siz shunaqa oilada katta bo'lgansiz u yerda hammasi rost hamma bir biriga chindan qalban suhbat qiladi и e siz mundoq katta hayotga qadam bosdingizda ishonuvchin alisher keldida да bu yerda mundoq qarasangiz a bu yerda unaqa sharoit emas bu yerda odamlar boshqacha bu yerda bolta uryapti odamlar yo'q bolta urgani ham ungacha ham ko'rmaganman ko'rmagansiz ugacha to'g'rimi qachon bu zarbani man qabul qildim и e, bu zarbadan ham o'tib oldim bu zarbadan ham o'tib olganimdan keyin bu qiyinchiliklardan ham to'g'ri qiyinchilik vaqtlar bo'ldi yo' to'xtang Onasiden... sizni birinchi do'stlaringiz bolturdi to'g'rimi ha bolturdi qancha vaqt e, keldi o'zingizga kelib olishingiz uchun o'zimg qiyinchilikdan chiqishim uchunmi shu aynan do'stingiz tufayli ikki yarim yil ikki yarim yil davomida umrim ko'chadan hmm. e, qisqarildi mana qanaqasi ko'chadan tushunadi odamlar o'zi shunaqa hmm. bo'ldi и undan keyin chiqqanimdan so'ng hmm. yana ishonch s ishla yaxshi bo'lib ketdi да hammasi zo'r ketyapti yana shu shou biznesdagi odamlar bilan hamma boshqa keyingisi o'zi hayotiy hayot hmm. Da, o'zi mana ayol kishidan ham oila tomonidan ham удаr qabul qildim keyin o'sha hmm. удаr deganda mayli mayli endi kelishmovchilik bo'lgandir boshqa oже ham manga уже manga shunaqa tuyulib qoldiki да bitta inson bilan qalin bo'lmas ekan bitta inson bilan to'g'ri gap demak hamma zo'r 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 oxirida baribir oxiri shu ekan shu narsani sani oxirida yo yiqitib tashlash kerak ekan shunaqa manda mis bo'lib qoldida yo san yiqit yo yobo sani yiqitadi vaqtni unaqa cho'zma degan fikr bo'lib qoldida man bu inson turgan bo'lsa demak bu inson hozir man bilan yaxshi mani yiqitadi ertang baribir hmm. degan qanaqadir расстояние sh umuman ishonmay qolibsizda odamlarga shu darajada ketaverdim ketaverdim to'g'ri masalan hamma ishonchimdan foydalangan hamma bir narsa demayman yaxshi okalarimiz bor nima deydi do'stlarimiz bor haligacha biz bilan yaxshi qani masalan yaxshi akalarim bor mana shu eski shaharda ham ko'chadaham mana yaqinku man maslan iz yaxshi qadrdon haligacha manga bo'lgan fikri to'g'ri haligacha masalan aka okay desam ukam deb qaraydi masalan ukalarim bor ukam desam aka okay deb qaraydi qalin bo'lib ketgim kelmay qolganda odamlar bilan shunaqa <laughs> bo'lib masalan bitta inson bitta inson bilan do'st bo'lishi mumkin balkim u yaxshi insondir degan fikr manda yo'qolib qolgan keyin o'sha so'nggi paytlarga kelib oha qiz farzandli bo'lganimdan so'ng hayotim serop dunyoga keldi asalgina qizhy u qizim men bilan birga ko'proq katta bo'ldi keyin qarab turib o'sha davomida o'zimni o'zim man o'zgartira boshladim ha ya'ni qiz farzandli bo'lganingizdan keyin ancha o'zgardingiz да уже man o'zimni o'zim o'zgartira boshladim qayerda muomalam kimlarga qanaqa munosabatim bo'layotgani noto'g'riligini ko'p narsani tushunib yetdim <im> noto'g'ri yo'q unaqa inson bo'lishim kerak emas qo'yib yuborishim kerak уже bu hayotda nima bo'lishi kerak bo'lsa bo'ladi baribir <im> baribir peshonaga yozilgan nima bo'ladi nima uchun man bundan undan bir g'alati shubhada yashashim kerak nima uchun bu mani bir kun sotadi nimaga yo'q bo'ldi tashlab qo'ydim m nima bo'lsa bo'ladi buyog'iga faqatgina o'sha oxirgi payt gaplashish muomala madaniyatim ham noto'g'ri bo'lib ketgan odamlar bilan shu ichimdagi nima turgani uchunda asli man qalbman unaqa inson bo'lmaganman buni man shou biznesga qadam qo'yib kirganim paytimdan ham ko'pchilik biladida mani man unaqa inson bo'lmaganman hamma bilan yaxshi bo'laani hayotni bir ikki zarblari mani shunaqa odamga aylantirdida и keyin o'zim o'zim faqat man manga birov aytishi shart emasdi man o'zim bilan o'zim gaplashib olib o'zim bilan o'zim kurashib bu narsadan chiqib ketmagunimcha <laughs> <çöndürgen gülüyor> birovga tushuntirgan manga keragi yo'q edi lekin shunaqa ekan alisher aka да o'zi odam chiqib ketishi kerak ekan да keyin shu vaziyatlar o'tdi shu vaziyatlar o'tgandan so'ng bir kun konsertga bordim ulug' akamni bitta qo'shig'ida she'ri bor. ha bitta she'ri bor ana bilsangiz Ana dunyo o'zi keldi garchi qolmadim ko'zlarim yoshiga qo'lini yuvmadim yo'limni poyladilar qancha sanamlar mana hozirgi kundad de, gulingni deb dilda alamlar degan bo'lib ketdida endi shunaqa bo'lib ketdi endi <laughs> yani bir gulingni deb dilda alamlar bo'ldi <laughs> alamlar degani endi nimaga bo'ldi manga birinchi alam bu gapni nimaga gapirib o'tdim gulingni e, birinchi guli bilan o'sha konsertda ko'rishib qoldim boshqa bo'lib qoldim и manga ikkita odamlar noto'g'ri ma'lumot berib qo'yishdi işte. Hmm. o'sha o'zini yon atrofidagi odamlar hmm. ma'lumot deganda qanaqa endi man bu ayolni nomerni so'ragandim mumkin emas mana bunaqa mana bunaqa deb manga yolg'on ma'lumot berishdi işte. hmm. e, ya, a man o'sha momenta uzur unda tushunmabmanuzdan ikki hafta o'tdi keyin bitta inson bilan uni yaqinim bilan ko'rishib qolyapman e keyin yaxshimisiz tuzuqmiz qalaysiz ha yaxshi rahmat keyin man konsertda man buha ko'rib qoluvdim bugun qo'shig'ingizni qo'yibdilar ko'rmadingizmi dedi qaysi qo'shig'imni qo'yibdi dedim qaysi qo'shig estdi istord erkatoyginani yo'q ko'rmadim dedim shunaqa deb ha mana bunaqa desam keyin o'yin manga aytdi yo' sizga yolg'on ma'lumot berishibdi dedi bu gaplar noto'g'ri dedi keyin mana guling nomeri dedi manga nomerini berdi keyin bitta kirsam instagramda ketyoptilar singlim mana bunaqalardan короче o'ya erkatoggaam voy mani qo'shig'im ekanku bu deb и mani qilib qo'ygan даже mana. hama qarang дa того endi nima ma'noda menga noto'g'ri informatsiya berishgani uchun men dajе e'tibor ham bermaganman bunga o q chunki avval ham sizni qo'shiqlaringizni eshitgan ekanlard Ha, ha, masalan nima ma'noda aytmoqchiman chunki menga noto'g'ri ma'lumot berishgan u ma'lumotga qaraganda men haqiqatan ham salomaligimni qilishim o'zi noto'g'ri bo'lganda erkak kishi bo'lib turib bu noto'g'ri narsa bo'lgan noto'g'ri uzr deganman noto'g'ri o'ylab qo'yibman ha keyin bitta inson yaqini kelib yo'q e unaqa narsa emas mani nomeri telefon qiling man rostdan ham nomerini so'ragandim buni desam yo'q yo'q sizni aldashibdi dedi keyin shu kuni telefon qildim gaplashdik отmetka qilib qo'yibsiz rahmat dedim qo'shig'im yoqdimi desam voy bu qo'shiq maniki sizidesam gap gapmi dedi gap gap dedim man bitta gapiraman sizga berdim shu qo'shiqni dedim keyin hmm. qanaqadir gaplashishni boshlaganimdan so'ng gulinni o'rganish boshladim и man уже uchtooq hayotga boshqacha qarab ha boshqacha o'zimi o'zimni tayyorlab kenguini o'rganishi gaplariga muomalasiga e'tibor berib keldim I e, ko'p joyda i e,

ganimizni o'zi mana bunaqa holat bo'ldida mani seminarga chiqishdi seminarga taklif qilishdi pul taklif qilib yo'q man shundoqga boraman <laughs> dedim guli uchun dedim guliga haqiqatdan kirib bordim chunki yoqtirishim gulingni yoqtirib qolganim aniq edi yo'ldan gul oldim birinchi gul olishim shu yerdan boshlangan unga nisbatan seminarda u kutmagan holat bo'lib ketib qoldi unga nisbatan masalan u bitta xonandalar kelib ketishyapti to'g'ri lekin gul kutmagandilar ko'p xonandalarni aytishgan masalan zahar jazuulon juda ko'pchilikn aytishgan b uchta to'rtta beshta xonanda bor a buyerda alisher rahmatullayev gullar bilan kirib kelib отдельный tabrikladim и man o'sha momentda sevmanjonim hamma qo'shiqlarni kuylab berdim и shundan so'ng boshlandi keyin bir birimizga chiqishib bir birimiz bilan yaxshi gaplashib boshlaganimizdan so'ng keyin уже mana mana shu joylarni manimcha butun o'zbekiston manimcha boshqalar ham kuzatdida ko'rdi hayot yo'lim bittaligini bildim to'g'ri bu hayot yo'lim bittaligi man oldingi hayotlarimda demak mana bunaqa bo'lgan ekanki именно guli deb kelmayman man o'g'il bolaman baribir erkak kishiman hech qachon guli hozirgi kunda ayolim gulini yaxshi ko'raman sevaman man bolalarimni onasini ham hurmat qilaman bolalarimni onasi bo'lgani uchun bu yaxshi hech qachon man kim nima deydi meni ketimdan gapiradimi boshqa qiladimi hech qanaqa yomoni yo'q man har doim aytganman mayli hayotim davomida bo'lib kelgan oilaviy hmm. hmm. gaplar nimasi bo'lgan bo'lsa bitta tema bilan yopadiki bolalarimni onasi man bolajonman juda ham bolalarimni yaxshi ko'raman hech hmm. qachon bolalarimdan voz kechmayman masalan hmm. bolalarimni deyman lekin e, hayotim davomida ayol e, sifatida o'ziz qalma sevadigan hmm. odamingiz bo'ladiyu hmm. uguli hmm. shu chunki bunaqa inson uchratmagansiz да ho'p qizingiz necha yoshla hozir qizim kattasimi kichkinasimi kattasi necha yosh kattasi 7 yettiga ketyapti ktkichkinasi kichkinasi 2 ikkidan 3 uchga qarab ketyapti ha siz aytdigiz shu kichkinasi bilan ko'p vaqt o'tkazgansiz to'g'rimi да kichkinasi ko'p yolg'iz man bilan birga bo'lgan masalan bo'lganmi shunaqa bir hafta yetti kun ketma ket siz unga qarashga majburiz bir ga ikki oy uch oy siz qizingizga qaragansiz bola mani qo'limda bo'lgan qanaqa egans <laughs> hech kimsiz endi u tasavvurotni gapirib berolmana mana, mana kimlardir sana... hozir bu narsani kichkinagina mana qo'lingizda bu narsani to'g'ri u yerda bir yordam beradigan ayollar ham bo'lgan kelib qarashga shunaqa endi vaziyatlar bo'lib qolgan bola bitta o'zim bilan bir hafta o'n kun bir oy man bilan qolib ketgan ko'chaga chiqsam chiqaman hmm. pastga tushsam ko'tarib chiqaman tepaga chiqsam chiqaman kechqurun man bilan yotadi ertalab man bilan kashasini birga o'tirib ada deb kasyejni yeb o'tiradi endi nima deysiz bola bolangiz ekanda u hech nima qilib bo'lmaydi endi ayrim bir sabablarga ko'ra u narsalani gapirib o'tirishim shart emas kimdir yomon o'shaning uchun bolaman deydi ham demayman hozir kimdir bir nima bo'lgani uchun lekin bolaman vaziyat shunchaki дa vaziyat bola manda bo'lgan rostdan и man bolani katta bo'layotganini ko'rib ko'rib ko'zimni oldiga kelyapman tasavvur qilsan mani oldimda hech kim yotmaydi uyda yolg'miz qizim man bu narsadan hech qachon bir xijolat ham qilmayman o'zim pampersni alishtirganimga o'zim cho'iltirib hmm. qo'ygan u mani bolam hmm. masalan kimlar uchundir bu narsa geç... bir ha bo'lganmi shunaqa ishga ish bo'lsa ham borolmaysiz chunki yo'q olib ketganman o'zim bilan birga ha bir ko'tarib olib ketib to'yda ham ushlab turdib qarab turib kirib chiqqan vaziyatim ham bo'lgan xavotir qanaqa bo'lyapti masalan kimdir ushlab turibdi lekin xavotir olganmisiz yo'q bilaman nd kimdir endi sal qadam tashlaydigan bo'lib qoladi bilaman ko'chada aldab turishdan chiqqunimcha undan keyin ham birga ketardi hamma joyda man bilan birga edi же ha bo'lganmi shunaqa farzandingiz bilan shunaqa vaziyat mazasi bo'lmaganda qanaqa ahvolga tushar ekan ota baribir endi mazasi bo'lmaganda endi otamizku endi дa borganman beshinchi balniцаaga bir marta o'sha paytda bir issiq tomog'i anaqa bo'lib hmm. ketib qolganda ertalab to'rt yarimmi besh edi esimda bor bitta o'zim endi ko'tarib kelganimda hamma hayron qolganda endi hamma taniyatti bilyapti endi ohе bilganman issig'i o'zim bilib bilmasdan endi dori berib qo'yishdan qo'rqqanman болnиga olib keldingiz да olib keldim endi o'sha momentda to'g'ri yarim soat bir soatda yaxshi doktorlarimiz o'ziga keltirishgan yana qaytarib uyga olib keldi janjal qilmaganmisiz yo'q bolamga qaranglar deb yo'q chunki yaxshi qarashgan да endi основной o'sha qizim bilan yolg'iz ko'p bo'lib qolganim mani ko'p o'zgartirishga sababchi bo'ldi mana ichki o'zim bilan o'zim xarakterimda oilaviy temamda qizimni o'zgartirishga sabab bo'ldi balki qizlaringizga uh, bo'lgan shunaqa mehringiz ayniqsa kichkinangizga ki bunaqa mehr bilan qaraganingiz uchun baribir yaratgan sizga hozirgi kundagi omadingizni bergan balkim da o'sha qarashim bo'lgani uchun keyin man guli bilan ko'rishgandan keyin guli bilan gaplashib guli bilan boshqa bodi man уже boshqacha qarashga tushdim o'sha narsani ustiga yana дополнительный yaxshi tomonga ketdi man bilan chunki nimaga nima deydi qizim mani ko'p narsadan ko'cha kuydan ko'p narsadan tiyib shu sababchi bo'ldiyu masalan chiqmay qizim bilan ko'proq ovora bo'lib ancha bosilib chunki ko'p ommadan ko'pchilikdan chiqib ketdim ovora bo'lib qoldim ancha спокойный bo'lib ketgan bo'lsam guli уже ko'chadagi vaziyatimda ko'p narsada o'zgartirishga hmm. tushdi unaqa qilmang asabiylashmang mana bu joyda mana bunaqa bo'linm masalan endi bu narsani bu как manga ayolim masyo' bu aql o'rgaishliman unaqa deb ham tushunmayman masalan siz bitta gapi borda doim gulidi man sh siz unaqa inson emassiz kubule. deydi mana shu gap manga ko'p ta'sir qiladi ya'ni guliya opa sizga ishonadi да siz unaqa inson emassiz endi ishonadimi ishonmaydimi uni siz so'ragansiz intervyudan so'rab bilasiz man endi manga ishonadi deb yuz foiz ishonadi o'zim gapirib yuborsam bu narsa noto'g'ri bo'ladi man bu narsaga o'zim bizani o'zbekistonda o'zbek ayollarimiz juda mehribonda to'g'risi mana bu o'zimizni ayollarimiz va eriga nisbatan juda man hurmat qilaman juda ko'p ayollarimiz eri qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar eri bilan yashab kelayotgan paytida erini hamma kamchiligini bekitadi to'g'rimi bolalarida ham bekitadi xalqdan ham bekitadi hammadan bekitadi nimaga chunki o'zbek ayoli to'g'ri o'zbek ayoli hech qachon y mani erim chiqib mana bunaqa bunaqa ekan kamdan kam aytadida bilasizmi siz nima deb o'ylaysiz shu qanchalik to'g'ri ayol erini kamchiliklarini bekitib faqat maqtashi qanchalik to'g'ri bu ayolga xosmi o'zi haqiqiy ayolga xos haqiqiy ayolga xos haqiqiy ayolga xos bu bitta manda emas hammani oilasida bor masalan u bitta ayolga qaratib qo'ymaymiz внимание har bir ayol man o'ylayman erini ko'p yomon hislatlarni <imitation> yashirishga harakat qiladi har bir ayol bir eri qiynalib qolgan vaziyatda ham yonida turadi u narsani chiqib ommaga qo'ni qo'shniga gapiradi deb o'ylayman baribir nima uchun u turmush o'rtog'i baribir yaxshi <yakşı> bo'lishini qanaqadir vaziyatda xohlaydi endi anavi nima desa bo'ladi endi ayol kishi bilan u vaziyat bo'lmay qolganda endi to'g'ri baribir ayollikka boradi endi qanaqadir nimadir gaplashishsa u narsadan man erkak kishi noto'g'ri tushunishi kerak deb o'ylamayman chunki uni ham maqsadi yomonligi bo'lmaganda maqsadi bir kun kelib shundoq bo'laman deb o'ylayman siz man sizga tushuntirib o'tib ketdimku man ham xafa emasman boshqalarnikidan ham xafa emasman masalan olib qaraganda man xafa bo'lmayman ulardan chunki bitta e, ayol e, yaxshi bo'lsin yaxshi bo'lsin deb qancha yillardir e, erini qo'llab qanaqadir vaziyatlarda kerak bo'lsa e, ko'chadan ham ommadan ham aybini berkitib bu hammamizda bo'lgan manimcha har bitta ayol shunaqa qiladi o'zini hurmat qilgan ayol bo'lgan narsalar bu narsa bu narsalarga man to'g'ri qarayman to'g'ri bu aniq bunaqa narsa bu narsa to'g'ri qarayman ham bu har bitta ayol masalan erini turmush o'rtog'ima uni m bir ham yomon bo'lishini ham xohlamaydi o'rtoqlarini orasida ham yomon hislatni hislatini ko'rsatgisi kelmaydi boshqa joyda ham mana man sizga bitta gap aytaman mani bitta ikkita yomon hislatlarim bor bo'lganda shularni yo'qotdim a e'tibor berib o'tirdim o'sha hislatlarimni mani oldimda gulini chetga tortib o'rtoqlari masalan o'tirib qolganmiz qolganmia so'rashyaptid и u hislatni hmm. e, guli manda bo'lmasa ertalab ko'rib qo'ydi o'sha jahlnimi hmm. nimanidirmi ertalab ko'rdida e, и hmm. o'shani berkityapti yo'q deyapti unaqaemas да unaqa emas deyapti и man o'sha narsaga qarab turib to'g'ri fikr olyapman demak bu manga unaqa emas deb ishonyaptimi ertaga man demak o'sha narsani man to'g'rilab qo'yishim kerak ekan manga shu narsalar уrok bo'ldi man bu narsaga uyalmaan урoк bo'ldi chunki u yerda shuncha odam orasida уверен yo'q unaqa emas уверенный manbu deyaptimi demak man shu narsani nima bo'ladi shu <laughs> hislatimni yig'ishtirib qo'ysam dedimda o'zimga o'zim zo'r <laughs> gap şu kel man shu shu holatda shuncha ayollar orasida man uchun qanaqadir maqtanib qo'ydi shu narsani lekin turibdi o'sha hislat o'zimda hmm. buni yolg'on gapirmayman hmm. alloh Allah taolo ko'rib turibdida tü buni baribir hmm. mani shuncha ommaga gapirgan shuncha ko'rib turibdi shuncha tü, odamga mani maqtab qo'ydi aman hozir shu yerda bu ayol kishi bo'lib turib o'zining necha yillik o'rtoqlariga mayli man bilan qisqa muddatdadir lekin necha yillik o'rtoqlariga shu holatni manda ertalab ko'ryapti ko'chada masalan voy bu urushqoq desa yo'q bu urushqoq emasdeti lekin man ko'zimni oldida ham kirib ketayotganimda boshqasidan jahl qilib bir kishi bilan urushdim rostdan hamda <laughs> rostdan ham urushdim y' bu bitta gap gapirsa bir kishi bilan mana bunda qilib ketadi to'plon bo'lib ketadi bu ko'tarmaydi deyapti unaqa emas deyapti bilmayman sizlar qanaqa qi'lib ko'rgansizlar deyapt lekin aiher umuman mani oldimda hech kim bilan urushmaydi deyapti lekin man ertalab urushib kelyapman <laughs> mana to'g'risini gapirsak aki man bu ayol kishi bo'lib turib shuncha o'rtoqlariga уверенный mani maqtayapti man bu narsaga bu gapga o'yladimda to'g'ri qulosa olishim kerak va o'sha hislatimni yo'qotishim kerak zo'r bo'ldi lekin kamaygan kamaygan emas yo'qoldi ham faqatgina yaqinlaringizni xafa qilishmasa да man bekorga aytmadim chunki ko'p odamlar bilan suhbat qilamiz stenapi bo'lgandan keyin dardni baribir xalq orasidan da. va man ayollarimizni ko'p ko'rganman erini kamchiligini bekitadi bu mard ayollarimiz lekin afsuski agar ajrimga kelib qoladigan bo'lsak hozir gula opa haqida umuman gapirmayapman boshqa auditoriya boshqa ayollar haqida gapiryapman juda ko'pchilik mani mehribon ayollarim eshitayotgan bo'lsanglar man sizlarni his qilaman bilaman ko'pchiliginglar eringlarni kamchiligilarini bekitib kelgansizlar lekin hech kim ajrashaman deb oylik qurmaydia ajrimga kelganda majbur bo'lib qolar ekan ayrim hislatlarini to'g'risini aytishga endi qiynib qiyin bo'lsa ham sizlar bu ayrim hislatlari majbur bo'lib qolar ekan demang hmm. bu gapiradi baribir sizlar ayol kishisizlarda ayol kishi u erkak kishi ushlab turgan narsani ushlab turolmaydi buni to'g'ri tushunish kerak mana biz erkak kishimiz to'g'ri tushunamiz boshqa iloji yo'q alamdan gapiramiz baribir yo'q man alamdan demayman mana sizga hozir bitta masalani tushuntirib keldimda ayolligimizga boramiz demoqchisiz to'g'rimi ha ayolligizga borasiz demayapman endi bu yerda sizni hamisha hamma tomonda maqtab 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 hozir sizga bitta masalani aytib berdim tuhundim tushundim maqtab уверенный o'rtoqlarni ko'cha ku'yi oldida hamma narsada mana buni mana bunda o siz unga nisbatan то есть teskarisini qilib qo'yyapsiz bu hammani oilasida bo'lmaydi bu kerakli oilada bo'ladi keyin ayol yoriladi balkim man ham tan olaman teskarisini qilib qo'ygandirman hmm. nimanidir teskarisi bo'lgandan keyin albatta bunaqa ayol yoriladi bunaqa ayol yoriladi chunki u kutgan vaziyatni shundoq teskarisi unga qarab turibdi aytadiku tangani ikkit tomoni bor hamma o'zi uchun haq да har bitta oilada а ko'proq hozir hammani qoyil qoldirayotgan narsa hamma taniyotgan alisher guli alisher guli alisher guli o'sha uchun sizni fikringiz ko'proq manga muhim bo'ldia qanchalik sizga приятно sizni ayolingiz sizni yoningizni olishi manga masalan yoqadi man aytyapman hamma ayollarund yo'q man просто hayron qolamand masalan kimdir aytsa agar anaqa gula opam alisher akani kamchiligini bekityapti desa man hayron qolaman yo'q yo'q yo yo'q masalan siz unaqa qilmaysizmi degan savol ham borda ayolga nisbatan siz turmush o'rtog'ingiz yoki yaxshi ko'rgan insoningizni nahotki sevgi nahotki sevgi shu narsaga majbur qilmasa yoki farosat shu narsaga majbur qilmasa mm -hmm. har bitta ayol yonidi turgan odamni kamchiligini bekitadi mm -hmm. agar u aqlli ayol bo'lsa mm -hmm. yoki man noto'g'ri fikrlayapman deb o'ylab qolamanda mm -hmm. yo'q siz to'g'ri fikryapsiz hamma ayolda bo'lmaydi bu narsa mm. faqatgina haqiqatni mana sizga aytsam e ba'zi bir ayollarda bo'ladida ular e biladi ular maqtamaydi ham mm. bu bir ular gapirmaydi e bor deb без внимания chunki ular shunaqa turmush o'rtog'ie bor deydi baqtamaydi ularniki shunaqa holat bo'lib qolsa ham gapirmaydi ham ketadi tinchgina erkakni omadi ayol kishiga bog'liqmi да ну endi bir hozir aytmayman kimdir yashayotgan bo'lsa u ishi yurishmagan bo'lsa boshqa bo'lmasa deb turib birovni oilasiga ta'sir qiladigan gap avalambor hammani omadi erta kech baribir bo'ladi kimdir manda ham o'tgan man ham uyalmayman qiyinchilik kunlar o'tgan manda ham juda ham qiyinchilik o'sha qiyinchilik kunlardan o'tib o'tib hammasini tushunib tushunib shu joyga kelib o'tiribman man bu narsa hammani boshida bo'lgan lekin o' endi hmm. yani, kimdir erkakni eshik yurishmayotgan bo'lsa ha bu ayolimdan ekan boyoa yo'q ollohdan so'rash kerak avvalmbor to'g'ri ayol kishini erkakni omad deganda de ayol kishini qanaqa ayol kishi hmm, yeri bilan edi yaxshi chiqish olsa chunki hmm. erkakda energiya paydo bo'ladida bitta narsani tushunmayapmanda biz aytganmiz bu intervyuda yo'qmi sizni o'zi yoshligingiz qiyinchilikda katta bo'lganmisizmi yo yo'q juda yam to'qliydi juda ham to'qliydi man daже sakkizinchi klassdan tagimga moshina поdarka qilishgan yo'g'e kim hmm. adamgila oila man даже sakkizinchi klass o'sha paytda donis bo'lan donis edi a shu maktabda bir hmm. ikkita o'n birinchi klasseda bitta ikkitasi erka o'g'il bo'lgan ekansiz ha mani oilamda nimani o'ylasam qilib berishgan o'sha narsani qilishgan ota onam juda yam bir u erkalatib erkalakdi masalan katta ham qilishmagan o'zimni yo'limda toza ozoda pokiza yaxshi inson bo'lib onangizlar juda mehribon inson ekanlar да juda yam masalan adangizlar ham manimcha xuddi shunaqa bo'lsalar kerak judaam ular bir birini sevib turmush qurib romeo julettedek hayot kechirishadi да hozir ham romeo juletto ular hozir ham birga bir birlarini hammasini adam ishdan chiqib oyimn olib ketadilar ertalab birlar ishga ketishadi nevarani bog'chaga tashishadi hozir ham birga ular bitta narsa aytamanda mani ota onamni doim bir tuyg'uni ko'rganmanda ular hayotga qarashi boshqacha mm -hmm. ko'p narsaga e'tibor bermaydida ular har kun chiroyli hayotmi tinchlikmi shu tinchlik bo'lsa bo'ldi to'g'ri otamni vaqtida davlati da, ko'p bo'lgan mm joylari -hmm. bizneslari uy joylari juda yam ko'p bo'lgan lekin qanaqadir man qilib do'stdan deb xato qilib qo'ygan joylarimda mayli o'zimni ham xatoyim bor orada mani ham sotishdi bu narsada lekin shu otam kiyimidan boshqa hamma narsasini berdi manga hammasini beror hammasini mani shu kungacha bitta og'iz gap manga gapirmagan san uchun berdim deb men ham yo'q hech qachon bermaydi даже hozir mana salkam qarab ketyapmiz hozir ham mana har ikki kun telefon qilsam nima gap masalan gaplashamiz ikki kunda bir shu gapni gapirib turadi bo'lmasa harkun qilib ada yaxshimiz borib kelaman nima gap tinchmi assalomu alaykum yaxshimisiz ha yaxshi rahmat tinchmisan o'zing ha uyda hammasi yaxshi yaxshi nima muammo deb so'raydi nima yordam ha hali mani og'zimdan chiqib turib bu muammo yo'qmi bu narsadan man bir nima qilay bu narsani yordam kerakmi demasindan oldin haligacha man bilmadim shu yoshga kirib hali успеть qilib ololmayapmanda shu gapga doim bo'ladi shu gap shu telefon qilaman assalomu alaykum deyman vaalaykum assalom tinchmanmi sa tinchi og'zdan chiqadiyu kamchilik yo'qmi bilaman kamchiliklar yo'q alhamdulillah ham nima deyishimdan oldin shu gap gapirib qo'yadilar nima muammo deydilar muammo yo'q hammasi hammasi yaxshimi yetarli sizdan kamchiligi yo'qm bilaman o'sha momentda da manga mana bunaqa narsa kerak qolsa qilib beradi bilaman o'sha narsan nima maslahat bergan bo'lardingiz ota onani ranjitmaslik borasida man u bolalarga bitta maslahat bergan bo'lardim ota onani ranjitmas emas hmm. ota onani gapini gap deb olish yaqin o'ziga do'st o'rtoq buni gapi gapde emas kim nima maslahat berdim kim shu ishni qilamiz san bilan birga dedim birinchi o'rinda borib oyisi adasi iлi oyisi bilan или adasi bilan maslahatlashish man o'ylayman hech qaysi ota ona bolasiga noto'g'ri yo'lni ko'rsatmaydi a man um, o'sha vaqtda quloq solmaganman aytishgan hmm. manga bolam shu ishlaring seni noto'g'ridir qo'yaver biznes hamma narsa yetarli nima qilasan mana shu um, biznesni o'zingga yarasha hurmatga yaxshi darajalarga erishding shu sanga kerakmi shu biznesda deyishganda de. man o'sha paytda yo'q man demak уже yani, hayotga qadam tashladim hammasi zo'r shunaqa topilishi kerak shundoq zo'r bo'lishi kerak bundan ham zo'r bo'lishi kerak degan yani fikrda bo'lganmanda de. eshitmagansiz ha lekin man o'shanda yoki adamn yoki oyimni hmm. sal bo'lsa ham gaplariga quloq solganimda hmm. balkim bo'lmasdi nima no, e deb o'ylaysiz qanchalik baxt onangiz telefon qilib bolam yaxshimisan deb so'zlarni eshitish man endi bitta gap sizga aytaman boshqalar uchun qanaqa tuyuladi bu narsa man uchun bundan katta baxt bo'lmasa kerak chunki bir paytlar yillab orzu qilib o'tirganmanman telefonim ham bo'lmagan qo'limda shu ota onamni ikki og'iz ovozini eshitay deb shunaqa kunlar bo'lgan endi ani bir uch to'rt oy demayman besh olti yetti oy почти bir yil ota onamni ko'rmayapman alyo degan ovozini eshitish uchun iz tasavvur qilyapsizmi siz bir kun deyapsiz man yil oa ota onamni eshitmayapman ham ko'rmayapman ham ovozini shu darajada bo'lib qolganmanda oж bitta o'zim hech kim yo'q yana umuman да hech kim nima nima boshqa deydigan joy ham emasda вот shunaqa vaziyat bo'lgan manda hech kim mana alyo demng faqat borib qo'lingizda kitob o'qiysiz turasiz uxlaysiz bitta o'ziz hmm. endi bu vaziyatda qanchalar nimalarga rozi bo'livorasizki ota onangizni bitta qo'ng'irog'iga eshitishcha uchun да yoki sizni qo'lingizda telefon bo'lsada qanaqa bu daraja endi <laughs> da, da, bu his tuyg'uni e, man juda yaxshi bilamanda buni baribir kimlardir mandagini tushunmas alhamdulillah man hozir har kuni gaplashib turaman ko'rishib turaman uning uchun allohga shukur qilaman agar qarshi bo'lmasangiz bitta sir ochaman bir marta gula opam bilan urishib qolganingizda oyizlar gula opani yonini olganlar man hayron qolganman to'g'ri oyim bitta narsaga doim qaraydilar boshidan boshlab hech qachon demak ayol kishini yomon demaydilar shu xarakterlar bor yomon demaydilar oyim to'g'ri narsaga to'g'ri qaraydilar hech qachon bu kelinhim masalan bir qo'ng'iroq qilib bir gap gapirsa albatta mani urushib qo'yadilar hech qachon telefon qilib nimaga bu manga telefon qilib bunaqa nimaga manga unaqa gap gapirmaydilar shu xarakterlari bor даже bazi birda manda ham o'tgan siz bir og'iz gapirib qo'ying baribir onasizqaynonasiz boshqa deganimda ham hech qachon gapirmaydi negativlarga omad bo'liin sog' salomat voy shunaqa aytmagin karomat o'sha joyini nimagadir kulib aytib qo'yasiz yo negativlarga omad endi u to'ylarga kirganimda ham qiziasizm biaman 'sha joy to'yda mikrofon tursa ham negativlarga omad deb hammashu qo'lim hamisha shundoq bo'ladida nimaga bu qo'shiq yaratilishi haqiqatdan qarasam ana negativchilar ko'payaverib ko'payaverib anavi bir payti guli ham buyog'an chiqib internetda karomat ko'rsatishni boshlab qoldida keyin man bundoq qaradimda to'xta bu qo'shiqoi yaralish anaqasi doim aytib kelardim прямойlar qilsam negativchilarim sog' bo'linglar salomat bo'linglar sizlarni yaxshi ko'raman hurmat keyin bir kun o'tirdim bu she'rni kelgani bir ramizxon degan ukamiz bilan birga yozdik o'sha aytib bergan sevama i yozgan men o'sha joyga keldida negativlarga omad bo'lsinlar sog' salomat ko'rsatmagan karomat sevasanmi guliyjon ya'ni ahamiyat ham berma deyapsiza ah, ha ah, shunaqa joyi keldida guliyga ham aytyapman bo'ldi san ko'rsatma san sevasan mani deyapman bo'ldi e, deyapman ha endi tushundim ya'ni bo'ldi ularga omad ularga javoban karomat ko'rsatib qo'yma просто meni sevdigan asli bular shu karomatn yaratib qo'ydi lekin o'zi bilmagan holatda unaqa m mana aytaman sizlarga kattakon rahmat man sizlarni masalan hurmat qilaman har biringlarni oilanglarga tinchlik totuvlik baxt omad sihat salomatlik tilayman mana shuncha yomonligim yo'q endi ba'zi birda bir primoy qilib qo'yaman endi shular bir gap bo'lmaganda nimadir deb qo'yishi nimai o'zi alisher aka mama kola yo'qda o'zi kola yo'q ular mana shu kolani qo'yib qo'yganimga bir oy bo'ldi masalanda shuni bir kutadi qachon ocharkan alish qachon ochar ekan misol qachon ochar ekan qarasam у hech kim so'ramay qo'yadida buni kutdik o'n besh kun yigirma kun ochmadi deydi bir kun pрямой oqamanda rostdan ham mana bundoq ochaman ana ketdi alish ishtiham kolani ochdi deydida misol ketdi boshlandi shu bilan man shu bilaman men shuncha negativchi bo'lsa ham man jalb qilyamanmi mak haqiqiy san'atkor darajasiga chiqyapman uje man ularni men hozir aytaman oldin ularni yo'lda ketganman buni qilmang sizga yarashmaydi buni qilmang sizga bo'lmaydi bu bo'lmaydi bu bo'lmaydi es shu to'g'ri gapiryapti nima qilaman qilib deb ko'p narsadan qo'rqib qolganman asli negaivlar endi men bularni shu oldim endi и qo'yib yuborish niyatim ham yo'q ha endi siz boshqaryapsiz bular o'zi masalan bir joyda primyeram chiqsa tasavvur qilyapsizmi premyeram chiqsa mani ham o'zi anaqa qilib qo'yapti qo'yyaptishunday chiqarib yuborsam bo'ldi manga shart emas bir joyga reklama qilish bo'ldi bitta ozgina qo'ysam ketdi i̇şte uyerda основном ayollarda eng mana zo'ri lekin aytyapti mana negativchi bir kun bitta joyda eshityapman qo'yib berishyapti juda ko'p ayollar gap ketyapti endi so'kayotgani ham bor ichida boshqa qilyotganham yani. bor lekin bittasini man shu telefon bo'lsa ham hozir qo'yib yuboraman bittasi gapiryaptida mayli yomon ko'raman boshqa qilaman lekin qo'shiq aytganni mazza qilaman bu gapni ko'pchilida eshitganman yaxshi ko'raman qo'shiq' yoqadi deb lekin ovozi zo'r deb qo' ha qo'shiq yoqadi demak o'shalarni orasida o'sha yutuqqa man erisha oladan yo rosta man sizga oshasini aytaman siz o'zizn yomon ko'rsa ham qo'shiq qo'shiq zo'r zo'rzi ytishadi да shuncha mana mani fanatim mano'ylayman masalanch mana bunaq bo'lisi mumkinda endi uzr stendup ko'rihga ham boraman sizni ursib turishi mumkinda manga qarashkeran ashula aytsangiz bo'lib qolishi mumkinda tushunapsizmi keyin yanaurshib turishi muknk ashulaiz yana bo'lib qolishi mumkinda sizchi urushni to'xtatmoqchi bo'lsangiz ashula aytibboring yo'q bir to'yga kirganda am boshqa bo'lganda nima deydi to'ylarda ham oldimda o'tiradi kim o'sha negativchilarim ayo'g'a qarab ham o'tiradi manga bilaman ham yana kirib o'sha qatlardadir обсуждать ham qiladi siz tasavvur qilyapsizmi mani hech qachon Asiga farqi yo'q a bitta alisher Rahmatullayev deb bitta narsa ochib 20 mingta ayol yig'ilmaganuchun sal kam man menga nima kerak? bor reklama qilish Menga men o'zi shundoq bitta narsa chiqaraman bo'ldi ha yigirma mingtasi o'zi voy o'zi yetadi yetadi bir biriga aytadi ularni hech qachon qo'yib yubormayman ular manga kerak kim nima desa desin lekin ularni qo'yi да yo'q ular kerak manga ular haqiqatdan h m tasavvur qilapsizmi ba'zi birda shunaqa <laughs> kunlar bo'ladi kecha nima ish qilib qo'ygandim deymanda esimda bo'lmaydi esimda bo'lmaydi to'xta deymandaana <laughs> shu <laughs> <Evet, kırlayın gülüyor> soatni bilib yubor desam o'sha soatda qayerga ketayotganim o'sha soatdagi keyin nimadir gap ketayotgan <laughs> mana bunaqa bo'lgan ekanku u yerda o'sha soatda mana shu yerga borgan ekansiz o'shani gapirishyapti desa esimga tushdi ha haqiqatdan india <laughs> a bo'ldi esimga tushdi ko'ryapsizmi bular manga qay darajada yordamchi kuch bular manga lekinchi qanaqa bitta narsaga hayron qoldim ha. ha. orasidachi juda ko'pchilik e bo'ldi deyo mayli bo'ldi orasida shunaqa baribir galma gal bir kun bittasida vijdon uyg'onsa ertasi kuni bittasi yozyapti bo'ldi man ham bularni yomon ko'raman leki bo'ldi deyati ochichasiga aytaman nima deyshi oha qarangda bitta narsani sizga aytib beramanda allohga shukur alhamdulillah bularga bir nimadir nima qilish shart emas o'zi mana bitta to'yga boryapman yaqinda e o'sha siz aytgan sakson yoshni aytyapman bitta ayol bitta ayol bitta ayol hijobda o'tiribdilar bitta yoshlari katta и yig'lab o'tiribdi и u opaga qanaqadir mehrim tushdida ko'z yoshlar oldilariga borib aytdim aydim umuman boya siz mana shunaqa sizga yordam berasiz ayollarga o'imni ko'ksimga qo'yib boshqa aytdim osha to'yda aytdim qanaqa qo'shiq xohlaysiz siz dedim yana sokindan aytib beraymiz biz uchun desam to'yga kelganman yo'q shoida o'ynashdi i to'yxonadan chiqishimga ikkita opa buyoqda ikkita yana to'rt kishi kelishdi keyin manga o'sha opadan bittasi kelib aytyapti ha bir qanaqadir bilmayman joylarda bir ayolni bir ketdi internet tarmog'ida sizni bilib bilmay yomonlab qo'ydim olloh uchun mani kechiring man sizni birinchi marta hayotimda ko'ryapman i man sizni qo'shig'ingizni eshitib hozir ko'zimga yosh keldi man sizn shunaqa yomonlaganman orda deyapti chidolmasdigiz hozirmaga lekin ko'zimga yosh keldi keldida manga yana man shunchalik yomonlagan bola mani oldimda qo'lini ko'ksiga qo'yib opajon qanaqa qilishuq xohlaysiz qanaqasida aytibber bu manga ollohdan jazo bo'ldi bu manga ollohdan jazo bo'ldiki man sizni shunchalik yomonlab turibman ollohim siz mani tepamda turibsiz nima xolaysiz nima aytib beray deb qo'lizni ko'ksingizda u ayolni yaratgan yaxshi ko'rarkanki hmm. unga imkoniyat berdi sizdan uzr so'rash yo'q manga uzr so'rash shart emas yo'q lekin baribir u o'zi uchun xursand qanaqadir darajada да u o'zi uchun xursand nimaga u ayol ayt oldi sizga va mani shu yaratgan yo'lida kechiring deb qo'ydi tushundingizmi lekin bitta gap aytdim siz mani onamtei qatoridirsiz siz mani bilmayman bir katta yosh opam tengi qatoridirsiz man hech qachon xafa bo'lmayman man qanaqadir jahl ustida internet tarmog'ida nimadir deb qo'yishim mumkin lekin man baribir erkak kishiman ayol kishini ko'z yoshini oldi ojizman dedi opajon dedim xizmatlarim bo'lsa to'y po'yizd bola chaqangizda xizmatdaman dedim shuni biling mana shuncha man bu gapingizdan bir sizdan bir o'sha paytda nimadir debdi man to'g'ri gapirib deganim ham Yo, de yo'q de de yaxshi kunda o'tiribmiz yaxshi kunda ko'rishdik opajon yaxshi kunlarda ham shunaqa ko'rishinglar dedim va albatta o'sha opani duolarini oldimda ketdim bo'ldi mani bitta duo qiling dedim o'zlaridan duo so'radim bilasizmi man sizga aytdim boshida alisher aka boshida man ham hmm. hmm. sizga guli endi hamma biladi xalq biladi hmm. gul juda hurmat qilganim uchun man ham cho'chidim alisher aka gul opamni xafa qilib qo'ymasmikan ishqilib zarba berib qo'ymasmikan ishqilib gulya opam gulya opaga hozir mumkin emas zarbay tegishideb xavotir oldim ayol kishi ayol kishi haqida xavotirlangandek keyin bilasizmi sizga bo'lgan qarashimni kim o'zgartirdi negativchilaringiz ular qanchalik ko'p sizni yomonladi mana shunchalik ko'p mehri sizga tushirdi bitta qo'shig'ingizdan tashqarida alisher aka to'g'risi masalan gula opa uyga borganda ham intervyuni ko'rganlar qaytib ko'rishi mumkin siz ham o'ziz shu kuni sezgansiz j a sizga bo'lgan mehr umuman u yerda yo'q mana lekin keyinchalik ular sizga negativ bildirdi man bekitmasdan aytaman ochiqchasiga ayniqsa negativchilaringiz sizni bitta rasmingizni chiqarib yubordi u rasmda go'yoki siz qiynalgan holdasiz va shu qiynalgan holingizni qo'yib ular kuldida kuldi bu endi aktualniya chiqib kelyapti u rasm и ular kulganiga mana shu yerda menni hurmat qila boshladim lekin bilasizmi nimaga chunki insonni qiyinchilik kunini ustidan kulish yaxshi narsa emas yo'q ash bo'lmagan taqdirda ham demoqchiman sizga to'g'ri tushuntirib shundoq bo'lganda ham i nima bo'libti nima o'sha narsani nima bo'libdi im erkakda qiyinchilik kun bo'lmaydi mani jahlim chiqmadi bilasizmi nega nimaga chunki man u rasmdan ham og'ir holatda bo'lganmanda u manga s rasm bir fotoshop rasm mana man o'zim tan olib aytyapman u rasmdan ham uedako bir ko'rpa bor ekan ko'rpa ham hmm. yo'q edi sovuq qish kunida bitta taxta bo'ldi ustingdagi kiyimingni ham olib qo'yishgan nima hmm. ochiq aytishim kerak to'rtta biton bo'ldi nima u hmm. yostiqda tagingda ko'rpa yo'q ha u rasm nima u fotoshop qilishibdi qanaqadir ko'rpaga o'rab bir yerda mayli hop hammani man o'zim tan olib aytyaman undan yomoni bo'lgan hamma o'shaning uchun bu narsaga e'tibor berayman lekin bo'lgan taqdirda ham hayotimda man gapirmayman nolga tushib qolgan kunlarim bo'lgan nolga to'g'ri hozirgi kunda bir nimalardir o'zimizga bir nima qilardimiz yoshligimizdan katta kelib yaxshi to'qraylik katta bo'ldi lekin hayotda qiyinchilik kuni past baland kunlari bo'lgan lekin yaqinda bikinbergsga kirib ming dollarga kiyinib chiqdinizda shaxsan o'zingizga kiyim olganiniz undan qimmatroqqa undan qimatroq endi uni narxlarini bilmayman masalan hech kim vay bikinbergda kiyinib chiqdi deb aytmaydi lekin qiyinchilik kuningizni qo'yib ustizdan kulish man ham sizning negativlarnzni hurmat qilaman avvalambor lekin iltimos qilgan bo'lardim qiyinchilik ko'rgan insonlar nomidan hech qachon odamni qiyinchilik ko'rgan kunini ustida kulishmasin bu yaxshi narsa emas bitta gap sizga aytaman ana shu qiyinchilik kunni ko'radimi yomon gapiradimi mana shunaqa narsalardan bir qanaqadir foydalanib nimadir qiladigan odamlarni man u odamlarga bitta narsani xudodan iltimos qilib so'rab qolardim alloh taolodan ularga qaytmasin hmm. Çok. man bittadirman bitta manga qilishayotgandir shuncha narsa ular nechi mingta nima qilaman necha mingta insonni qalbini yaralab mayli manikiga qanaqadir nimagadir og'riq kelgandir bittamanman bitta manga keldi lekin xudoyimdan qaytsa ular nechai mingta o'shani xohlamayman hmm. man jumada ham xudodan so'rayman mana shu manga yomon bir qalbimga tagida qilayotgan odamlarga xudoyim shu odamlarga qaytar dunyo bo'lmasin deyman hmm. shu odamlarga qaytmasin deyman chunki o'zim his qilgan narsani o'shada his qilishini xohlamayman shuncha yigirma mingta kichkina son emas <coughs> shuncha odam sizni qoralab g'iybatingizni qilib ustingizdan kulib <coughs> buni endi tan olish kerak bu bo' bo'layotgan narsa <coughs> bo'lyotgan narsa shuncha narsa bo'lyai man bir kuni savol berib ko'rdim nima uchun alisher akaga shuncha narsa bo'lyapti bitta ayol kishini yonini olgani uchun aslida aslida alisher aka bitta narsani tushunish kerakda siz ko'rgan qiyinchiligingizni man eshitdim bildim sizga bo'lgan zarbalarni siz masalan bekorga bunaqa qo'shiq kuylamayapsiz xohlagan e, erkagingizchi mana bu yerda milliard samolyot sanga sovg'a desa qochadi uh -huh. turib berish qiyin siz agar hozir gulia opa bilan shunchaki xayrlashsangiz tugaydida hamma narsa bu gap so'zlar hamma narsa to'g'ri o'zi maqsad şey e ham shu bularni и hamma muammo muammoyingiz tugaydi bilasizmi to'ppa to'g'ri o'na ikkinchi bo qiziq qolmaydida yigirma hmm, mingta ochibdi o'ttiz mingta ochibdi ellik mingta bo'lsin ikki yuz ming bir million bo'lsin lekin man erkak kishiman buni manga raz odamlar mani kelib bundoq qilib burab qo'ysa mana bundoq qilib burab qo'ysa manda yashashdan nima maqsad nima maqsad manda raz ah, man, kelib man, -şey, bu kelib tursa hammasi mana bunas bo'ldi deb turib mani bu yoqqa burab qo'ysa ketyapman bu yoqqa qarab bunisi bu yoqqa burab qo'ysa a bu yerda alisher degan bola qani o'zi deydi yo qulog'dan bir shapaloq u qani o'zi bu alisher deydida man, man alisherni ko'rmayapman bu yerda man bilaman taniyman alisher shundoq o'zinikini qo'yib oladi shundaq olib bo'ldi tamom endi qarang sizni sevuvchilar undanda ko'p aslida lekin yaxshi insonlar gruppalar ochib yurmaydida yuzta ikki yuztasi bir elitasi intriga o'ynayotgan bo'lsa qanaqadir odamlar eshitish uchun ham qiziqish uchun ham kirganda ha rostanam ularga ham bir og'riq bo'lmasin deb agar haligi bo'ladiku bularga hozir chuqur qaytar dunyo bo'lsin <muchas> dilingizdan aytib aytibhu qiziq serial ko'rganda kirgan bir qalbingizdan ham xudoni baribir alloh taolo ishitada har bitta bandasini eshitadi olloh taolo lekin man dildan shunisini xohlasam bu juda ko'pchilik u yerda bir грубо говоря uzr yigirmata o'ttizta parazitda deb qolganlarga ham jabr yetkazib qo'yishi mumkinda <muchas> mayli <muchas> u man gapirmasam <muchas> ham mani qalbim og'rib qolgan qolganlarga ham qaytardim omasa ular просто eshitayotgan bo'lishi mumkinda o'shaning uchun ham man hech bir u yerda o'tirganlarni hammasi yomon hammasi manga bir yomonlikni tilaydi demayman va haqiqatdan shunaqa u yerda masalan ko'pchiligi shunchaki qanaqadir eshitish uchun bilmagan holda да u yerda qanaqadir mani o'zimga yarasha muxlislarim bor o'zimga nima bo'lyapti nima eytyapti yaqinlaringiz ham siz alisher akamda nima holat nima javob qotdilar bular nima deyapti degan narsalar odamlar ko'p da o'shaning uchun yaxshi opalarimiz singillarimiz bor u yerda man hammasi yomon demayman o'zi вообще negativchilarim ham yomon emas mani zo'r bo'ar boriga shukur qarang endi gula opa ham albatta siz yomon gaplashgan bo'lsalar ham sizlarni o'zi ayirishga o ko'pchilik harakat qildi nima ayrilmayapsizlar sababini ko'pchilik qarang bitta gap sizga aytamandazo'r tugar balki hammasi ayrilinglar bo'ldi tamom man buncha negativga buncha nimaga siz nimaga deysizda nima uchun за что boshqasi chun deasizen qarang yo nimaga hamma sizlarni xayrlashishinglarni kutyapti uch to'rt yil oldin man bilan hech kim ishi bo'lmay qolgan man bilan hech kim ishi yo'q edi ha chiqdim aldanmadim ko'rsatuvlarga kirdim bir bir o'n besh kun bir shov shuv bo'lardi ketardi hmm. hech kim ishi yo'q edi lekin особенный alisher deb turadigan fanatlarim уже mana shunday man hayot qurganimdan keyin yig'ilib ketdi gul bilan rostdan да gui bilan endi anavi videongiz bitta qaysi qoqondanmidiz bilmayman qo'shiq aytib guliga salom yo'llaymiz dedingiz да nah, gastrollarga bor shunaqa ko'p odam chunki endi hammasi mana <mansubana> man siz bilan bir ko'rishganimda aytganingizga ishonmadim video chiqazganingizdan keyin просто hmm. hayron qoldim endi bitta narsa qarang odamlar u tadbirga man gulisiz bordim bitta ish bo'ldi bizada voqea bo'ldi yaqinda bilgan bo'lsangiz ana bir shu juda bir gaplar ko'payib ketdida man bir bir haftaga tadbirga ketishim hmm. vodiyga keyin man guliga yetdim kel dedim bir rasm qo'yasan bir kun qo'yaman dedim birinchi o'zi gulay ko'rsa ham bilad charchadim deb yozib qo'yib qo'yaman dedim hmm. ha charchadim kimdan nimadanligini hech kimga aytmaymiz hmm. aytmaymiz nimadan charchadi hmm. alisher i charchadimmi ertasi kuni atvetiga san qo'ysan dedim qarsaklar bilan u yerda tocni qo'yilmagan qarsaklar bilan kurip smaylka qo'yilgan yana o'zing bilan mani rasmimni qo'yasan dedim biz urushib qoldikmi masalan ajrash nimadir qo'yib qo'yasan dedimda shular tinchlansin qani nima bo'larkan holatda dedim nima aytarkan shu holatda ekan dedim bir ko'raylikchi shularni dedim mayli shular bir tinchlansin birozgina kunga bir hafta bo'lsa ham shularga bir nima bo'ldi gan bularni bir ovqatlantirib qo'yish kerakku beraylik bir yaxshi ovqatlardan ber oldi dedim keyin ho siz piar men bo'lib qolibsizda oha pay endi qarangizham o'rganib kirishibsizda siz ham ularni holatiga keyin voy keyin qarang u yerda shunaqa manga mehribonlar ko'payib ketdi mani so'kayotgan negativchi bir insonlar manga yaxshi gaplar yozib yaxshi fikrlar yozib yo'g' shai uchun orada kulib qo'yibsiz unaqa he deb storisnizni ko'rsatib ha да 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 o'shanaqa daraja ketdi и qarangki man tadbirga o'zim borganman e'tibor bering chiqyapman qo'shiq aytyapman qo'shig'im tugab hammaga assalomu alaykum desam ujе xalq so'rayapti gul opam qalla gul opamni ham chaqiring gula opam qalla deyaptida bu narsa uje mundoq qar уже odam bilasiz odamlar уже bu narsaga guli bilan alisher degan narsaga уже ko'nikib qolibdi odamlar kim aytdim kim aytdim ro qani kelinglar unda gul apaylar kelollmadi gula apaklarga salom yo'llaymiz haqiqatdan u yerda o'ttiz mingdan oshiq odam edi gul apangizga salom yo'llaymiz dedim u ko'p har bitta viloyatda bo'lib chiqdi man bitta viloyatda demayapmanda andijonga borsam andijon namanganda bo'lsam namanganda qoqon o'sha sahnaga chiqdim qo'shiq aytdim hozir gulia opamni ham chaqirasiz hozir gulia opam ham chiqadilar hozir duetkada hamma o'ylayapti hozir alisher qo'shiq aytib bo'ldi endi chaqiradi degan fikr ketyaptida odamlarda tushunyapsizmi o'sha odamlar bu narsaga ko'nikib qoldi baqir chaqir да qachondir guli alisher xalqao do'stlik san'at saroyida to'rt ming kishiga konsert beradimi oz qoldi серьезно да hech kim kutmagan paytda hamma yoqqa afisha osiladi ota onalar majlisiga kim borgan adangizlarmi onangizlarmi hech kim bormagan yo'q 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 borishardi endi adam borsalar boshqacha bo'lardi boshqa bir kun adam mana bunaqa edilarda ota onalar majlisga borada adam kutilmagan momentda kutilmagan vaziyatda paydo bo'lardilar <imitrisas> maktabda bir kun bo'lardi esimda kimya ximiya darsiga kirmasdan koptok tepib o'ynab yuribmiz u o'qituvchimiz <imitrisas> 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 sal boshroq edida endi tan olish kerak u paytda qaterda gapiri keyin bir payt chaqiryatti chaqiryatti ha bo'ldi endi rostdan ximiyani rostdan bilmaganmanda oltinchi rostdan bilmaganman kim bir paytdi <laughs> kiryapmiz bir besh oltita bolalar hammamizni imy chaqiryapti endi sal tobaizha bo'ti deb shundoq ochib o'sha klassga sinfga bitta kirsa adam o'tiribdi o'qituvchi onasi jurnal <tarip tükyo. gülüyor> <laughs> <adem. gülüyor> <laughs> turibdi ochib qani o'qituvchi bu yoqda turibdi adam ochib hammasini ko'ryaptilar ho'p mayli qaterda yuribsan mash sanga bitta savol bor hop mana man keldim hashkkonima dedilar haligi turgan yettita bola ham bilmaymiz hashkko nima legani hashkk hashk mana shu bo'lgan voqeada kinodai hash hamma biladi to'xtatmang bu bolaga ikkini qo'yasiz dedilar qachon besh bo'ladi bu o'qituvchiga tayyorlab chiqib ketganlar qachon besh bo'ladi haqiqiy beshni manga olib boradi keyin man bu bola bilan boshqacha gaplashaman dedilar shu yopdilar chiqib ket to'xtatmay ikkini qo'yasiz dedilar to mana tаkой bo'ladiyu darsligingizni o'rganmaguncha o'shanda keyin oже yaxshi o'qishga harakat qilganmanda shu imga ham yaxshi e'tibor berishga harakat qilganman shu odam kutilmagan vaziyatlarda kirib kelardilarda hech kim bilmay qolardida odam shu maktabga doim bilardim yaxshi o'tirib yaxshi galstuk taqib kelib shu odam kelib qoladilar yo maktabga ancha bo'la kelmaganlarga deb o'zimcha to'g'ri galstuk qiqib tayyor birinchi partada аккуратный bola o'tirganda kelmasdilarda ozgina vaqt o'tardi lekin galstuk ketdi koptoq deb tepga olmaydigan odam kirib kelara sezadidaana bolashu stadionda shu bo'lardinlekin odam juda yaxshi ko'radilar bilaman mani doim nima deydi do'stona gaplashadilar doim man bilan qarang hozirgi kunda sizga qarab aslida gulapaga qarab havas qiladiganlar juda ko'p chunki har bitta ayol baxtli bo'lishga haqli va har bitta ayol yonida baribir turmush o'rtog'i bo'lsa yaxshi <laughs> uh, gula opam masalan yolg'iz yurishni xohlamadilar buni sababini bilganimda man hayron qoldim chunki <laughs> yolg'iz yurish ham bu baribir mas'uliyati bor xavfi ham bor ekan yani, u narsani xavfi <laughs> ham yani, bor ekanda kelishgan ayol bo'lsa man undan ko'ra turmushga chiqaman bitta yonimda ishongan uh, insonim bo'ladi va manga shu yaxshi o'shanda manga hech kim qaramaydi gapirmaydi degan intervyuda so'zlarini eshitgunmidingiz qachon voy mani intervyu manga intervyu berudilar a o'shanga manga man shunaqa insonman xohlamayman ertaga ko'chada yurganimda ham kimdir manga qarasa gap ocsa manga bu narsa yoqmaydi man undan ko'ra halol turmushga chiqib shunaqa yashaganim manga yaxshi deganlarda eshitganmisiz eshitganman hmm. lekin bu mavzuga bitta gap aytaman man guli bilan boshida tanishganimda to'g'ri man gulimani yaxshi ko'rib qolishimni kutganman keyin keyin guli bilan oila qurdik buni kim birinchi yaxshi ko'rib qolgansizmi man birinchi yaxshi ko'rib qolganman yaxshi ko'rib qolganim masana sevib qolganimni aytganman endi shu lekin to'g'ri bu gapingizni guli manga ham masalan gapirgan baribir man bitta inson bilan turmush quraman man baribir boshqa ochiq ayolga hamma gap o'tadi boshqa qiladi degan mavzuda o'shani bitta gap aytgan ho'p gap bo'lishi mumkin emas lekin mani yaxshi ko'rib qolishini kutaman degan ungacha man ya'ni qarang sizga ham tushuncha berganlarki man shunchaki gaplashib yurish manga u narsa to'g'ri kelmaydi deganlar yo'q gaplashib yurish to'g'ri kelmaydi emas endi man erkak kishimanda man endi masalan yaxshi ko'rib qolyapman yaxshi ko'rishimni unga aytyapman va guliga orada vaqt qo'yib berganman to'g'ri u narsa masalan bir soch qo'yib yoki bir narsa turmush qurib ketish oson bu narsada lekin buni gulinni o'zi ham beradi man vaqt berganman sevib qolish chan да gulini o'zi mani yaxshi ko'rib qolishini chunki guli gulimani to'g'ri boshida hali yaxshi tanimasdi man yaxshi ko'rishimni unga aytganimni yaxshi bilmasdi man shu vaqtgacha shoshmadim o'zim ham hech narsaga kel turmush quraylik keyin yashaymiz kel turmush quraylik yo'q man o'sha vaqt oralig'ida o'ziga aytganman mani yaxshi ko'rib qolgan kuning turmush quramiz degan mm. keyin yaxshi ko'rib qolib turmush qurdinglar hozir yeah. birgasizlar yeah. va siz rashkchisiz endi qanaqa qilib qilmaymiz endi qilasizda end rash chegarasi bormi rashqni chegarasi yo boshida ko'proq rashq qildingiz to'g'rimi bu ishongungacha shunaqa rashq qiladimi onam yo'q yo'q man hozir har doim shunaqaman man rashq qilaman lekin kerakli detalda rashq qilamanda man masalan nima desa bo'ladi odamlar kerak emas narsani rashq qiladi kerak emas mana mana shu narsaga rashk qilib to'polon nima keragi bor aslida uyrda o'zing ko'zing bilan ko'rib turibsan kim ko'proq rashk qiladi sizmi ular to'g'risini aytayg nima deb o'ylaysiz man o'ylayman bir xil ikkalanglar bir xil rashk qilasizlar bir birinlarni almashib qolganmiz almashib qoldinglarmi hozir boshida man hammada shu narsa to'g'risini ayala hozir mana shu lekin ko'p shunaqa ko'pincha shunaqa bo'ladi bilasizmi erkak kishi ko'proq rashk qiladi bo'lmasa katta heltonga boramiz o'tiramiz ko'rasizalisher aka sizga sizni rashq qils sizga yoqadimi yo'q man sani minutga minutgan to'g'risini tanom olaversan ham nima rashk qilmaysanmi rash qil manchalik emasma yonida o't qo'yib yuborasan birovlar bomba Mana nimaga hamma havas qilyapti sizlarda romantika bor sizlarda sevgi bor muhabbat bor qarang hayajonlar vilkani aylantirishingiz? har bitta ayol alaisher aka keling qilamiz siz bilan yana bir marta suhbatlashamiz har bir inson o'zini fikri bo'lishi kerak kerakda aytaylik e, kimdir sizga mana siz, siz, bu bilan gaplashma <laughs> man bilan do'st bo'lma desa siz ularni eshitasizmi yo'qmi yo sizni mustaqil fikringiz bormi siz ham bitta shaxsmisiz bu yo'q ko'proq sizga mas'uliyat ularga aytyapman lekin tushundingiz mustaqil shaxsman do'stlashib ko'raman hamma bilan kelishib ko'raman mayli endi ha avvalambor xudoni aytgani bo'ladi man bitta narsa xursandman juda ko'pchilik hozir shou biznesda ham blogerlar orasida ham o'zini mustaqil fikriga ega aynan shunaqa insonlar bilan hozirgi kunda gula opa ham juda yaqinlar tadbirlarga borib turibdilar bordi keldi bor do'stligi bor <laughs> sizda ham bu narsa bor <laughs> ko'rdim masalan zo'r tv kelganingizda ham hamma bilan chiqishib hamma bilan so'rashib hamma bilan yaxshi bo'lib ya'ni man nimaga xursandman kim nima desa desin bizani yurtimizda hammani o'zini mustaqil fikri bor hamma judayam ajoyibmazza qilib yashab yuribdi to'ppa to'g'ri mana shuncha ovoragarchilik bo'lyapti lekin siz hamon hurmatdasiz sizni hamon do'stlaringiz bor <laughs> guli ham xuddi shunaqa to'ppa shu yerda shuncha ovoragarchilik boryapti bu yerda gula hamon do'stlari bor man sizlarga bitta секретni ochaman o'sha sizlar <laughs> bilan o'tirib hattoki gohida gula opani yoki alisher akani umuman xohlagan odamni sizni ham yomonlayotgan odam ham mana şun, <laughs> bu yerda ko'rganda asalim shakarim deb turgan joyi bor shuning uchun shuning uchun nima kerak bor shuncha ovoragarchilik xulosa qilib aytaman bu dunyoda <laughs> yomon inson yo'q to'ppa to'g'rishunqa yomon insonni o'zi yo'q hamma insonlar yaxshi keling bo'lmasa tilak bildiramiz va xayrlashamiz dalsher aka hop tilak bildirishdan nima deymiz avvalambor <laughs> <laughs> yurtimiz tinch osmonimiz musaffo bo'lsin birinchi o'rinda shundoq tinch yurtda yashayapmiz yurtboshimiz ham omon bo'lsinlar sog' bo'lsinlar hamisha hop nima deymiz bizni mana san'atmizi boshi ozid akam madaniyat vaziri ham sog' salomat bo'lsinlar doimiy ravishda işte. chunki shunchalik bu narsa haligi o'zbek shou biznesini ushlab kelishni o'zi ham bo'lmaydi biz oshuni ichida yuramiz hmm. nima deymiz har bitta muxlislarimizga yaqin aka okay, uka okay, yor birodarlarimizga sog'lik salomatlik bu hayotda bir narsani man tushunib yetdim e, odam sog' salomat bo'lsa hamma yutuqqa erishishi mumkin ekan hamma yutuqqa hammasiga o'shaning uchun barcha yaqinlarimiz yurtdoshlarimizga m birinchi o'rinda sog'lik salomatlikni tilab qolaman hammalariga yaxshi kunlarida to'ylarida hamisha biza xizmatda bo'linglar yaxshi hmm. ijod mahsulotlarimizdan o'zimizdan nima deydi tufa etaylik да taqdim etaylik to'xtamaymiz ijod qilishdan hamisha shu tez kunda xalqlar do'stligi san'at saroyida konsertinglarni kutib qolaman va albatta u konsertdan oldin siz bilan suhbatlashaman degan umiddaman обязательно gula opa bilan birgalikda keyingi suhbatimiz ikkalanglar bilan bo'ladi zo'r bo'ladi rahmat hammaga katta rahmat